Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan O'zbekcha kanalda men Islom Sardor. Bugun do'stlar baliq boquvchilar uchun juda ham zo'r maslahatlar videosini oldik. Hozir sizlarga uni taqdim etiborishda davom etamiz. Bugun sana 9-mart. Xo'p, bu yerda 3 gektarlik yerni ochish jarayonidamiz. Xo'p, bu yerda ochilib, hozir qancha rasxod ketgani va qanday baliqlar tashlash ulari bo'yicha o'sha baliq boqadigan akamizni o'zlaridan informatsiya oldik. Albatta bu videoni ko'ringlar oxirigacha. Xo'p, sizlar uchun albatta ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Chunki xo'p, ma'qul bo'lishini sababi bu yerda hisob-kitoblarini aytdilar, boshqasini. Endi to'g'ri, narxni olsa o'zgarib turadi, o'zgaruvchan. Lekin bu yerda qancha rasxod ketyapti, qanday nima bo'lyapti, shularni ishlatishlar mana ochish tartiblari, ko'lni ochganda nimalarga e'tibor berish kerak. Mana shu yer tekis joy bo'lgan. O'sha ekinlar ekib yurilgan, sholar yoki boshqa. Shuni endi hozir ko'l ochib, ko'lga ruxsat olib, mana dokumentlarni qilib, endi bu yerda mana ko'lni ochib, endi sizlarga u narsani xo'p, qanday desam bo'ladi? Intervyu sifatida ko'rsatib beramiz. Hozir bir ko'rasizlar, albatta diqqat bilan eshitinglar. Juda ham kerakli va o'sha kerak bo'ladigan joyini vajnini yoqib qo'yib eshitsalangan bo'laveradigan joy. Narsa desam bo'laveradi ham. Xo'p, u sizlarga kerak bo'ladi. U akamizni ko'llari juda ham ko'p, bitta ikkita emas, bir 5-6 ta. Xo'p, buni mana yangi olibdilar, bu yilga mana shu bittani ochyapti ekanlar yana. Bo'lganda yana bir ikkita ochardim deyaptilar. Hozir xo'p, boshlang'ich bu yerda ochilish tartibi. Videoni eshitinglar, albatta oxirigacha eshitsalang sizlarga kerakli narsalarni olasizlar va videoni hop yanada qo'shib boramiz. Hop, baliqni kichkinalaridan qanchadan bo'lyapti, ularni ham ko'rsatamiz va baliqni boqish tartiblari, ular bo'yicha ham ozgina gapirib o'tib ketganmiz. Endi to'liqroq variantni chiqaramiz albatta. Qani unda biz videomizni boshladik. Like bosishni unutmang va kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, podpisatsiya knopkasini bosib qo'yishingiz sizdan chiqmasin va kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Bu akamizlar xo'p, yana informatsiya beraveraman deyaptilar. Sizlarga bundan da to'liq informatsiyalarni berib borishda davom etamiz biz. Hozir mana pastamiz. Bu yerda boya aytgan chuqurimiz. Mana shu yer baliqni oxirgi tutish joyini hozirdan mana mo'ljal orientirovka qilinyapti. Xo'p, u tomonlar mana balandligini hisobiga suv kamayib kelganda o'zi mayda shandura bo'ladi mana shu joyda. Shandura degani bu xo'p, suvni chiqarib yuborish maxsus joy, turba bo'ladi, u yopiq bo'ladi. O'rab qo'yiladi chiroyli qilib. Endi buni biladiganlar bo'lishi mumkin, bilmaydiganlar bo'lishi mumkin. Xo'p, uni olib qo'yganingizdan so'ng, xo'p, ochganingizdan so'ng suv mayda-maydalab setka bilan to'sib qo'yiladi, albatta baliqchi ketmasligi uchun. Shu yerdan suv chiqib boradi, suv asta-sekinlik bilan kamayadi. O'zi yoqdan kemagandan keyin motordan yoki oqma suv qanday bo'lishidan qat'iy nazar, kemagandan so'ng bu yerdan suv chiqib ketadi va hamma baliq shu yerga yig'iladi. Tutish jarayonida shunday tortiladi va albatta shu kilogrammni tortib-tortib sotishingiz mumkin. Endi narxlar har yili har xil bo'ladi. Bu yerda hozir mana shu akamizda hop o'tgan yili 3 ta ko'l ochdim dedilar. O'zi 2 ta ko'l, jami 5 ta bo'ldimi? Bu yer mana bu yerga bitta ochyapman. Bu yerga mana shu 3 gektar yer uchrab qoldi. Hozir mana shuni sekin qo'shib boryapman. Agar yana uchrasa, albatta ochaman deyaptilar. Hozir biz 3 gektarlik yerni ochilish jarayonidamiz. Hozir sizga to'liq informatsiya berib borishda davom etaman. Albatta videoni ko'rib boring. Ha, sizga kerakli maslahatlar shu yerda albatta oxirigacha eshiting. Bu albatta sizga bir kun as qochishini qotadi degan umiddaman. Boshladik. Avvalo aka, mana shu baliq sohaga sizlar qiziqib kelgan ekansizlar. Meni misol qilib turgan ishim hozirgi ish ustida o'tiribmiz. Ha. Sizlar ko'rib turgan mana texnika ishlab turgan joy 3 gektar ko'l. 3 gektarlik ko'l. 3 gektarlik ko'l maqsad shuni 3 gektarlik ko'l qilib tayyorlash. Bunga hozir qilingan ishlar ikkita asosan ikkita texnik ishlarda, bitta buldozer, bitta ekskavator. Aha. Ekskavatordan maqsad mana shu chuqurlarni kovlash. Chuqurlarni atrofini nima dambaga? Ha, dambagini quvvatlash uchun buldozerdan foydalanish asosan
ekskavatorni kovlagan yerlarni plandirovka qilish maqsadida buldozer ishlatildi. Plandirovka endi hozir mana chuqur kovlab ketgan joyda. Hop, mana shunda mana shu tartibda surishmi hozir plandirovka? Ha, plandirovka mana misol bizda mana zak suvni tortib ketish kuchliligi uchun ekskavator kovlab ketgan joyda buldozer bilan toza soz tuproq bilan bekitilsa suv sizishi kamayadi. Kamayadi. Buldozerni ishlatmasdan ekskavatorni o'zida qilish ham mumkin. Mumkin. Lekin bu tuproqda mana ishlab turgan tuproq tashlasangiz suv sizishi kamroq bo'ladi. O'shaning uchun qilinib o'tirgan ish. Mana shu 3 gektar joy bo'lsa, meni maqsadim mana shu hozir ko'rinib turgan chuqurlik baliqni ushlash uchun tayyorlangan joy. Oxirida baliq ovda. Ha, ovda, baliq ovda, baliq hamma suv yig'ilib shayda qoladi. Baliq bir joyda qoladi. Baliq bo'linib qolmasligi uchun qilingan chuqurlik joy. Chuqurlik. Asosiy utamonlar baland bo'lsa, mana shu yerga hamma baliq shu yerga yig'ilish uchun. Suv kamayganda o'rniga shandura deyiladi. U shandura o'sha suvni chiqarib yuborishlik uchun maxsus turba bo'ladi. Turba bo'ladi. O'shanga qilingan narsa. Mana misol mana shu chuqurlikda 4 metr suv tursa, baland joylarida kamida 2 metr suv qo'yish meni mo'ljalim. Hozir o'shanga planlashtirib ishlanyapti. Ha, shu baland joylarda 2 metr suv tursa, mana bu chuqurlikda 4 metr suv 4 metr suv turadi. Bu chuqurlik ham baliq ushlashda ishlaydi. Ham yozda o'ta kun isib ketgan paytda 4 metr pastdagi suv muzday bo'ladi. Muzday bo'ladi, to'g'ri. O'ziga salqin holatni saqlash uchun kerakli o'ziga sharoit qilib oladi. Xullas o'shanda bu ham yana ishlaydi. 3 gektar joyim tayyor bo'lib, bunga suv to'ldirsam, meni o'sha o'zimni fikrimcha tepa joylarida 2 metr suv turadigan bo'lsa, shu 3 gektar joyga 7000 ta oq baliq. Oq baliq, 7000 dona oq baliq, ha? Sazanda 1.5 ming donadan gektariga 4.5 ming gektariga. 1 gektarga 1.5 ming donadan sazan 3 gektar yerga 4.5 ming dona. 4.5 ming dona sazan tashash. Sazanda endi oz ko'p tashash ko'lni egasiga bog'liq. Egasiga bog'liq. Sababi bu faqat yem bilan kattayadigan narsalik uchun. Siz yemga imkoniyatingiz yaxshi bo'lsa o'sha 1.5 ming tadan tashlash mumkin. Imkoniyat sal pastroq bo'ladigan bo'lsa, 1000 tadan tashlash mumkin. Ozroq tashlashdan maqsad yem yetkaza olmay qolsangiz, sazan maydaroq bo'lib qoladi. Maydaroq bo'lib, to'g'ri. Oq baliq 7000 ta tashlashdan maqsad, asli 1-chi yillik uchun suv qanaqa turishini bilmayman. Bo'lmasa, 1 gektar yeriga eng patologi 3000 donagacha. 3000 donagacha oq baliq tashlash mumkin. Demak, bu yerda hozir 3 gektar bo'lsa 9000 dona tashlash mumkin. Lekin suv turishini hisobga olinadi. Hozir bu yer to'ldirilarga, mana hozir 3 gektar yerni ochish jarayonidamiz biz. Bu yer to'ldirilgandan so'ng unga qarab turib rezultat. Lekin to'ldirilgandan keyin ham mo'jjal shu 7000 dona tashlash maqsadi. Maqsadlar ekan hozir mana shu o'zlaridan mana prema efir bo'lyapti. Hozir yana bir qanday ochish tartiblari. Mana shu yer tekis yer bo'lgan, to'g'rimi? Bu endi cho'l zonasilik uchun sho'rtob, lekin tekislik joy bo'lgan. Shu misol tekislik joyda u ko'zga yoqmagan barxanlarni surib chiqardik va mana shunda atrofi aylana maynaqangi chuqur qilgansiz ekskavatorda. Ekskavatorda chuqurlik qilib qo'ylab chiqilgan deyna. Mana bu dambalarni quvvatlash bir tomonlama. Dambani kattaytirish. Aytib o'tilgandek. Ha, shamolga teskarimiz. Hozir shamol juda ham bizga noqulaylik tug'dirganligi uchun bu yerda mana boshqatdan pastga tushib olib, sizlarga ko'rsatib borishda davom etamiz. Hozir bu yerda videoni shu paytgacha eshitganlaringiz uchun gap yo'q, rahmat. Sizlarga yana to'liqroq informatsiya bu yerda hop ochilganiga qancha rasxod ketgani ko'pchilikka qiziq bu. Mana 3 gektarga qancha rasxod ketgani va 3 gektarga mana baliqni qancha tashlashdi aytib o'tdik. Endi bu yerda boqish tartibi va qancha rasxod ketganini mana o'zlaridan to'g'ridan-to'g'ri bunga 3 gektar yerda texnika rasxodini asosan texnika rasxodi shu kungacha bo'lgan rasxod hisoblasak o'rtacha 15 million atrofida texnika rasxod ketdi. Buni kimdir 10 million qilishi mumkin, kimdir 20 million qilishi mumkin. Sababi yerda notekizga tekizligiga qarab texnika rasxodi u 1 yil birinchi boshlanish mobaynida bo'ladigan rasxod endi. Ha, shu bilan keyin rasxod bo'lmaydi. Yerga ortiqcha rasxod bo'lmaydi. Bunga imkon darajasida e'tibor berish kerak. Birinchi yil qilingan, yaxshi qilingan rasxod, masalan, o'sha
Necha yil baliq boqiladigan bo'lsa, o'sha mobaynida bu faqat foyda keltiradi. Foyda keltiradi. Sababi ozgina rasoddan qochib, notekiz yoki bo'lsa suv yaxshi o'rnamaydi degan qilib qo'ysak, bunda ertaga o'zimiz qiynalamiz. Bir joyda suv 1 metr turadi, bir joyda 2 metr turadi yoki bo'lmasa bir joyda dambas ko'tarmay urib ketish xavfi bor. Demak, asosan dambalarga e'tibor berish kerak va yerni tekis notekislik holatidan, masalan, ana shu tomonlar hammasi baland. Hop, sababi aytib o'tganimizdek, baliq ovlash uchun baliq ovida shu suvni shanduradan chiqarib yuborilgandan so'ng hamma baliq mana shu chuqurlikka yetib kelishi uchun mo'ljallangan. Hozir mana hisob kitob eng past joy shu tomonligi uchun, bu tomonlar balandlik hisoblanganligi uchun, lekin u tomonlarda ham 2 metr suv bo'ladi. Unda bu tomon bu chuqur joyda yo'q deganda 4 metr suv bo'ladi deb aytib o'tkazyaptilar, ta'kidlab. Shunda hisob kitoblar bo'yicha suv pasayganda, suvni yopilganda, u hammasi bu yerga kelgandan keyin bu yerda tutib olish oson bo'ladi. Baliqni u yoqdan bu yoqdan haligi quvlab yurib boshqa qilinmaydi. Shu suvni tashlaymiz, suvni yaxshi o'rnatib olgandan keyin, aha, keyin baliq tashlashga, baliq lechinkasini tashlashga harakat qilamiz. Lechinka 3 gektar joyga o'rtacha 2000 ta oq baliq tashlash mumkin 1 gektariga. Shunda 3 gektar joyga 6000 yoki bo'lmasa 9000 gacha tashlash mumkin. Sabab suvni chuqurroq tursa, suv chuqurroq turadigan joyga 9000 ta 1 gektar yerga 3000 tadan tashlash mumkin. 3 gektar yer bo'ladigan bo'lsa 9000 ta tashlash mumkin. Suvni sathi joy unaqa chuqur turmaydigan bo'lsa, shu o'rtacha 2000 ta yoki 2500 tadan 1500 ta tashlaydigan joylar ham bor. Sharoitga qarab tashlayveradi. Ko'l qildim deb orada 1 metr joy qilib qo'yib, unga o'sha 3000 tadan baliq tashlab qo'ysangiz, baliq kattaymaydi. Kattaymaydi. O'lish xavfi ham ko'payadi. O'lish xavfi ham ko'payadi. O'sha tomonlarni hisobga olamiz. I sazandi, sazan misol 1 gektar joyga 1000 ta o'rtacha hisoblansa, buni 1500 ta tashlash ham mumkin. Ayrim joylarda 2000 tagacha ham tashlaydi. Buning sababi qo'lingizda bergan yemni hisobiga bir dona sazan yil mobaynida 5 kilo yem yeyish kerak. O'rtacha 5 kilo. 5 kilo yem yeyish kerak. Bir dona sazan uchun 5 kilo yem. Bu kuzgacha bo'ladigan bir dona sazan uchun. Bir dona sazan uchun, ha? 20 gram bo'lsa misol o'sha tashaganda lichinkangiz, kamida 1,5 kilo bo'lmasa 1 kilo 300 gramli bir dona sazan 5 kilo yem yo'g'indagi shu holatga keladi. Shu holatga keladi. Hozirgi kunda, xo'p, boqish tartiblari bo'yicha endi hali qilamiz va narx-navolarni oldinda gapirib beramiz. Hozirgi kunda qancha bo'lyapti o'sha qanchadan qanchagacha bo'lyapti o'rtacha? Mana masalan, oq baliqni lichinkasi shu kunda 10 mingdan 15 minggacha 1 kilogrammi. 1 kilogrammi 10 mingdan 15 ming so'mgacha. Sababi lichinkani o'ta yirigi ham tan narxi arzonroq bo'ladi. Arzonroq bo'ladi. O'ta maydasi ham arzonroq bo'ladi. O'rtacha hadovoyi 30 gramdan 70 gramgacha bo'lgan lichinka asosan baliq boquvchilar uchun qulay lichinka hisoblanib, shuni tan narxi balandroq yuradi. Yaxshi katta bo'ladi ham ular, ha? O'sha yaxshi katta bo'ladi. Masalan 30 gramdan 70 gramga. U sazanda ham, oq baliqda ham xuddi shundaymi? Sazanda ham 1 yilligi bo'lsa, misol yaxshi ketadigan joylarda sazandagi 100 gramgacha ham borishi mumkin. Lichinkasi siyroqroq bo'ladigan bo'lsa, 100 gram bo'lmasa 100 gramdan o'tishi ham mumkin 1 yillik lichinka ham. Aksariyat ko'p joylarda yoki bo'lmasa mana suv omborlarda qapasda boqish hozir rosa ko'paydi. Bularga o'tgan yilga urug'laydigan lichinka bo'lsa ham, ana sazan bo'lsa ham boqish imkoniyati bor. Sababi 200 gram, 300 gram bo'lib qoladi bu. Bergan yemingizni bezatkas yeydi. Misol o'sha narsani 3 kilogacha olib borish mumkin. 3 kilogacha. 3 kilogacha 300 gramli, 400 gramli. 200 gram bo'lsa, shular 3 kilogacha borishi. 3 kiloga borishi mumkin. Endi yem berish tartiblari bu qanaqa? Boshida misol uchun yangi ko'pchilik, aksariyat odamlar, xo'p, o'sha 30 gramdan 70 gramgacha tanlaydi deyapsiz. Xo'p, kimdir misol uchun 3 gektarlarni ochdi, xuddi shunday 2 gektar yoki 3 gektar, 1 gektar o'zlaringiz chamalab olasizlar, endi kimda qanaqa yer. Xo'p, misol 1 gektar yer bo'lsa, o'shani oddiyroq qilib chiqarsak, bundan 10 gektar yerdikini ham chiqarib olsa bo'laveradi, misol. 1 gektar yerga 1000 ta sazan tashalgan bo'lsa, xo'p, dastlab boshlanishida, baliqda endi qiziqadigan odam buni yeyapti, yemayaptisini o'zi farqiga boradi. 5 gramdan 3 gramdan 5 gramgacha boshlanadi dastlab. Boshlanish. Bir dona baliq uchun shunaqa. Bu kun tartibida o'zgarlib, haftadan haftasiga gram qo'shilib boriladi. Qo'shilib boriladi. Shu sazan shu darajadagi
Bu ortaça balık yetiştirilişi mobaynada yirikleşip koyduğundan iki gün bir günde 50 gram yemde bemar alıydı. Yevarada sazan. 50 gram yem yiydi. Sazan cüdeyem o çapat buladı. Uşan için hem sazanga misal 100 gram yiyişeyem mümkün. Lekin ortaça misal adı köp şütüktü sapın ağanızda. Uşa belet dozaga kütarlıgan peyitte 50 gram. 50 gramdı yiydi. Her bitte şütük balık yiydi. Misal az 5 gramdan başlasanız şunun için de. Neçi kadar bölüp 50 gramga çıkarış gerek. Aha. Hop, demek bir yerde sazanlar hakkında bana az gaplaştık. Hop, ahbalıkçı başıda bir iş tertipler yemini. Ahbalıkçı. Kim bana yani gapingizi buldum. Bir yerde sazan için nemeler birse buladı. Ahbalık boşlaşını aldın. Sazan için yem asasen yorma kılınken Mekke busuyam, buğdaydı ki yem, Yakup olması kipek. Kipek toluk balık için azıqa boğarılmaydı özü. Ekseriyet köpçülük, ben şunca tonla kipek verdim. Yok kipek özü azıqa bolalmaydı. Bolalmaydı. Mümkün et bolalı gəmbosam açtı sınıq meydası. Yakup olmasa Mekke, buğdaydı sınıqa. Donlar, dükkakli, asasen. Donlardı, misal birse bolurdu. Onlıqa sazan önce yemdi, əcretmeydi. Əcretmeydi. Yemeydi deydigən yemdi özü yok. Anasını yemeydi. Ah balıkta asasen svitine. Svitine'nin yanında joyunuzga karab kün şişme boyunca da hareket kıp svitine çıkarıladı. Yanında bunu ekseriyat balık bakıcılarımız hemen biledi. Biledi. Svitine çıkarış için amafos. Amafos. Doğru sınavı. Fosforlu oğut ya ki bu masa azotlu oğutan malum miktarda kitadı. Bitti fosforlu oğutu özümünden bu meydi. Suda miktarı da azot köpeyip gitken bu ise yine balık kaynaladı. Fosfor köpeyip gitken bu ise ölüş köpeyip gitmedi. Şunun için miyarını ekseriyat üşüleyip duruluş gerek. Demek ki sizler şunu da işte boşlamakçı bu sefer. Kandaydır bir balık bokkan bir orta ayka yok ki ülkeniz, tanışlarınız bilen. Kandaydır yakışı münasebette bulup. Ular bilen, maslahat bilen iş tutken yakışı da doğru mu? Yakışı. Şimdi... Bar diyor, üzülüksüz şu kanalda turadigan bo'lsa bular, imkon darajasida biz boqish texnologiyamizni yil mobaynida ham ko'rsatib boramiz. Xudo xolasa, svitinani qana chiqarish, xo'p, qana mayda baliqlarni yetishtirish, boshqa tartiblari. Mana hozir biz bu yerda asosiy, xo'p, sizlarga kerak bo'lgan baliq jarayoni, ko'l ochish jarayoni va o'sha baliqlar bo'yicha informatsiya berib o'tyapmiz. Menimcha hozir juda ham hamma uchun kerakli ma'lumot bo'ldi. Va komentariyada albatta o'z izohlaringizni qoldiringlar. Bu yerda hozir aytib o'tganimiz 3 gektarlik yer. Bu yerda mana akamizlar shunchalik vaqtlarini ayamasdan bizga ma'lumot berganlari uchun sizga va bizga juda ham to'liq yaxshi ma'lumot bo'ldi. Asosiy bu yerda shu yana bir ta'kidlab o'tib ketish joiz, yer birinchi o'rinda shu chuqurlik e'tibor berish kerak asosiysi va dambalarda shu ushlab turishi yaxshi holati. Neç metr asosan bo'lış kerak o'sha dambalar? Dambani endi suv kelish yo'nalishiga qarash kerak. Mana misol suv. Hozir sizniki mana shu 4 metr mana shu bo'ladi deganingizniki nech metr hozir qo'ydingiz damba? Damba qo'yilgan yer 2,5-3 metr masofada damba qo'yilgan. Yerdi sathidan. Sababi mana biz suv bilan teng 2 metr suv ushlash uchun 3,5 metr masofada damba bo'lsa ushlab tura oladi. O'shaning ichiga misol 2 metr suv qamash mumkin. Demak, yo, eniga qanchalik qo'ydingiz hozir? Eniga 10 metr bo'lgan joyi ham bor. Qandaydir shamolning hisobiga ham baribir yo'nalishiga suvni urib turadigan tomoniga qalinroq qo'yish, imkon darajasida qalinroq qo'yish. Qalinroq qo'yish kerak. Demak, shamol qaysi tomondan kelishini ham sal hisobga olib, suv to'planish joyi va o'shanga qarab tur dambani kengligini kengroq yoki kichikroq o'sha holatdan kelib chiqib, siz bu yerda belgilashingiz kerak ekan va albatta o'sha joyga ahamiyat berasiz. Aytib o'tganlarda shu sho'rroq yerlarda sal hisobini olib. Rahmat sizga ham kattakon shunchalik informatsiyalar berganingiz uchun. Biz endi albatta svitinani qanaqa chiqarish, donlar berish va shu baliqni boqish tartibi bo'yicha videorolik qo'yib borishda albatta davom etamiz. Mana hozir texnikalar ishlayapti bu yerda. Xo'p, necha kun ishladi bu yerda? Bitta texnika 7 kun, bittasi 9 kun ishladi. Bittasi 9 kun ishladi. Hop, ular soatiga ishlaydi-a? Soat bo'yi ishlaydi endi bular, asosan masalan, hammasi shaxsiy texnikalik uchun. Kunlik bir kunda masalan necha soat ishlashi, siz soatiga pul oladi. Soatiga pul oladi. Masalan, katta ekskavatorlar ishladi, Samsung ishladi, bir soatini
Sizlarga ichida bo'lib turib, o'shalar 230 mingdan ishladi. 230 ming so'm, ha. Hozir mana texnikani ishlatyapmiz. Bu o'sha bir soatida 130 ming. Aha. Sizlarkasini qo'yib bersangiz 130 mingdan. 130 ming so'mdan. Pul oladi endi bular soatiga. Endi sizlarga qancha ketsa 10 litr sizlarga rasod qiladi, deyapti. Bir soatiga o'shani ketadi. Endi kimdirdadir, hop, texnika bor tanishida, arzonroq qilib gaplashsangiz bo'ladi. Endi bular ham mana shu holatda ishlatishibdi. Bu yerda mana asosiy atrofini ochish, bu yerga damba qilish va bu yerda mana shu buldozer deylarmidi? Buldozer yordamida mana shunday tekizlash ishlarini olib borishyapti.